Shimoliy qutb etaklarida Alyaskaning Kadzibu qishlog'i joylashgan. Qishloqning aholisi atigi 3000 atrofida. Inupiaq jamoasi bu yerda minglab yillardan beri yashab keladi. Ammo iqlim o'zgarishi ularning hayot tarziga xavf tug'dirmoqda. I've always loved being outside with my dad and just hunting and trapping and fishing. Har doim otam bilan tabiat qo'ynida ov qilib, baliq tutishni sevardim. Bilasizmi, u yerda siz o'zingizni o'ta ojiz va ahamiyatsiz his qilasiz. Albatta, bu ko'pchilikka yoqmasligi mumkin. Sizning hayotingiz yer, tabiat va jonivorlarning marhamatiga bog'liq. My dad, he was blessed with 3 girls. Avvaliga otamning 3 qizi bor edi. Ovga esa odatda o'g'il bolalar bilan chiqiladi. U o'zida bor narsalar bilan ishlashga majbur edi. Inupiaq bo'lib tug'ilganimdan faxrlanaman. Ajdodlarimiz bu yerda azaldan yashab kelgan. Ov qilib, baliq tutib, tirikchilik qilgan. Bu yashash tarzi kimligimizning bir parchasidir. NASA'ga ko'ra, so'nggi 60 yilda shimoliy qutbda harorat 4% ko'tarildi. Bu yer kurrasining boshqa istalgan joyidan ko'proq ko'rsatkich. So'nggi yillarda biz bu o'zgarishlarning hammasini ko'rdik. Bilasizmi, hayvonlar kamayib ketmoqda. Balki endi ular umuman kelmay qo'yar. Shimol bug'isi bizning asosiy go'shtimiz. Bu yil birorta ham shimol bug'isi ovlolmadik. Odatda kuzda ular juda yaqin kelishadi. Qayiq bilan daryodan tepaga suzib shimol bug'isini otardik va go'shti bilan muzxonalarimizni to'ldirardik. Lekin bu yil bunday qila olmadik. Iqlim isishi so'nggi yillarda hayvonlarning ko'chish yo'llari keskin o'zgarishiga sabab bo'ldi. Muzlarning erishi natijasida yangi suv yo'llari ochildi. Bu ko'plab kemalarning yo'llarini yanada yaqinroq qiladi. Biroq bir muammo kemalar shovqini. Bu hayvonlarimiz va suvdagi yovvoyi hayotga qattiq ta'sir qilishi mumkin. Bu go'yoki bir xonaning ichida gaplashib o'tirgan vaqtimiz tashqaridan qurilish shovqini kelayotganga o'xshaydi. Muloqotni davom ettirish uchun boshqa xonaga o'tishimizga to'g'ri keladi. Xuddi shu narsani hayvonlar ham qilmoqda. Ularning aksariyati joylarini o'zgartirdi. Bir necha yildan so'ng tirikchiligimiz o'tmay qolishi va ona yer bilan muloqotimiz avvalgidek bo'lmasligidan qo'rqaman. Kelajakda mening farzandlarim ham bu uyg'unlikdan bebahra qolishi mumkin.